أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر برچنگزگی اللهنين مرحمت و عافیت بلسن بعضن آمدسز بولب هیچ بر اشته ورکه بولمی قولده بو وقتلرده اولا کشی اوزنی یخشلب تفتیش قلشی کرک بولده Taftish bir bemorlik alomati sezilganda o'z mutaxassisini topib borib, uning yordami bilan bo'lganidek, bunda ham mutaxassissiz hech narsaga erishib bo'lmaydi. Bu soha mutaxassislari ulamolardir. Birinchi savol: namozni vaqtida ado etyapsizmi? Uni talab qilingan tartib asosida o'qiyapsizmi? Ya'ni unga shuru qilganda barcha dunyo va undagi narsalardan ajrab chiqyapsizmi? U esingizdan chiqib Alloh bilan muroqabaga kirishib, o'z ayblaringizdan uyalgan bir holda turibsizmi? Joy namoz oxiratdan bir parcha bo'lyaptimi? Ya'ni uning ustida dunyodan butunlay yo'qolib, oxirat mahshargohda paydo bo'lyapsizmi? Qabul bo'lmay qolishidan qo'rqyapsizmi? Allohga go'zal gumonda bo'lib umid paydo qilyapsizmi? Sajdaga borganda o'zingizni eng oromli bir holda topyapsizmi? Dunyodagi eng go'zal holatda turganingizni bilyapsizmi? Namoz ichida dunyodagi jannat ichiga tushib qolgan kabi huzur va halovatni tuyyapsizmi? Agar unday bo'lmasa, o'zingizni to'g'rilang. Hasan bin Ali radiyallohu anhu shunday deydilar. Va aqval asbabil jalibatir rizq iqomatus solati bit'azimi wal khushu'i wa ta'dilil arkan wa sa'iri wajibatiha wa sunaniha wa adabiha. Eng kuchli rizq chaqiruvchi narsa bu namozni ta'zim bilan ado etishda va xushuda arkonlarni to'liq shoshilmasdan qilishda barcha vojibotlari, sunnatlari va odoblariga rioya qilishdadir. Agar unday bo'lmasa, avvalo buning ustida ishlang. Ishlash avvalo ko'z, me'da parhezlari bilan boshlanadi. Bu juda muhim. Til ofatlaridan parhez qilish kerak. Masalan, g'ibat, chaqimchilik, tuhmat va boshqalardan. Birovlarning qalbiga ozor yetkazishdan. So'ng 40 ismning 23-sidan foydalaning. Qutbul Irshodda shunday keladi. Kimki bu ismni har kuni 1001 marotaba o'qishni odat qilsa, unda davlat va saodat paydo bo'ladi. Ilm paydo bo'ladi. 400 ming martaba o'qigan kishida rabboniy sirlardan ba'zilari paydo bo'ladi. Qotib qolgan tabiatli kishi davomiy o'qsa, u o'zgarib salomatlashadi. Marhamat ism pastdagi birinchi sirkaga qo'yilgan.